bu ozodlik radiosi assalomu alaykum bugungi dasturimizda turkiya prezidenti o'zbekistonga davlat tashrifi bilan keldi o'rtada uch milliard dollarlik bitimlar imzolanishi aytildi bir birovimizga sherikchilik nuqtai nazaridan ko'p masalalarni amalga oshirishni kelishib oldik shvetsiyadan boshpana so'ragan bir necha o'zbekistonlik terrorchilik hujumini uyushtirishga urinishda ayblanib ushlandikonstitutsiyaviy tuzumga tajovuzda ayblangan jurnalist bobomurod abdullayev prezident mirziyoyevga ochiq xat chiqardi shuningdek mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlaridaozodlikda xabarlar assalomu alaykum efirda yangiliklar bilan ahmad umar kobul shahrida sodir bo'lgan portlashlardan kamida yigirma to'qqiz kishi shu jumladan to'qqiz jurnalist halok bo'ldi halok bo'lganlar orasida ozod Azat yevropa ozodlik radiosining uch jurnalisti hamda afp agentligi jurnalisti bor afg'oniston sog'liqni saqlash vazirligi rasmiylariga ko'ra o'ttizinchi aprel kuni ertalab mototsikl minib olgan xudkush kobulning shash darak mavzesida o'zini portlatib yuborgan bu mavzeda aqsh elchixonasi va afg'oniston hukumati imoratlari joylashgan jurnalistlar voqea sodir bo'lgan joyga yetib borgan oradan yigirma daqiqa o'tganidan keyin shaharlarni rivojlantirish hamda turar joy vazirligi oldida ko'rinishidan teleoperator jurnalistga o'xshagan ko'rsatgan shaxs ikkinchi bombani portlatgan bu haqda kobul shahri politsiyasi boshlig'i muhammad dovud amin ma'lum qildi dushman ikkinchi hujumda bir necha jurnalist jumladan ozodlik radiosi jurnalistlari abdulla xannanzay hamda muharram durraniy halok bo'lgan afp esa agentlikning kobuldagi asosiy foto jurnalisti shoh maray ham halok bo'lganini bildirdi hujumlar uchun mas'uliyatni islom davlati jangari <imitation> guruhi o'z bo'yniga oldi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev va turkiya prezidenti rajab toyib erdo'g'an so'zlashuvlaridan so'ng o'zbekiston turkiya hamkorligining huquqiy asoslarini yanada mustahkamlash maqsadida ikki mamlakat hukumatlari vazirlik va idoralari o'rtasida iqtisodiyot savdo sotiq transport logistika sanoat ilm fan ta'lim turizm va boshqa sohalarga doir yigirma to'rtta hujjatga imzo chekildi bu haqda xabar qilgan o'zbekiston milliy axborot agentligiga ko'ra ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashuvda prezident shavkat mirziyoyev va prezident rajab toyib erdog'an muzokaralar o'zaro anglashuv va hurmat ruhida o'tganini imzolangan hujjatlar o'zbekiston respublikasi bilan turkiya respublikasi o'rtasidagi uzoq istiqbolli hamkorlikni yanada mustahkamlashga xizmat qilishini ta'kidladilar erdo'g'an prezident mirziyoyev taklifi bilan yigirma to'qqizinchi aprelda keldi safar birinchi mayda yakuniga yetadi o'ttizinchi aprel soat sakkizdan qirq to'rt daqiqa o'tganda bir yuz ikki telefon raqamiga toshkent shahar sergeli tumani oltinchi sonli umumta'lim maktabining chiqindixonasi yonida qo'l granatasiga o'xshash predmet topilgani haqida xabar kelib tushgani haqida toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati ma'lum qildi aytilishicha voqea joyiga yetib borgan mutaxassislar ko'rsatilgan joyda qora rangli uchebnaya yozuvli mashq qo'l granatasini aniqlashgan hozirda ushbu qurilmaning qanday qilib tegishli o'quv binosidan tashqariga chiqib qolgani sabablari o'rganilmoqda farg'onada o'zbekiston va qirg'iziston chegara rasmiylari o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda ikki davlat chegarasini qo'riqlash jarayonida chegarachilarning xulq atvoriga oid yangi tartib tasdiqlandi yettinchi aprelda o'ttiz to'rt yoshli qirg'iziston fuqarosi farhod mirzaxoliqov o'zbek chegarachisi tomonidan otib o'ldirilgan edi armanistonda muxolifat yetakchisi nikol pashinyanning nomzodi bosh vazirlikka ko'rsatildi uning nomzodini parlamentdagi yelk fraksiyasi tasdiqladi bosh vazir etib saylanishi uchun pashinyan ellik uch ovoz olishi kerak parlamentdagi ellik sakkiz o'rin yetakchi respublikachilar partiyasiga tegishli respublikachilar hozircha o'z nomzodini ko'rsatgani yo'q armaniston parlamenti birinchi may kuni bosh vazirni saylashi kutilmoqda avvalgi bosh vazir serj sargisyan o'n bir kun davom etgan norozilik namoyishlari ortidan yigirma uchinchi aprel kuni iste'fo berishga majbur bo'lgan edi suriya matbuoti tarqatgan xabarlarga ko'ra mamlakat shimolida amalga oshirilgan havo hujumidan hukumatni qo'llab kelgan yigirma olti jangchi halok bo'lgan halok bo'lganlarning aksari eronliklar bo'lgani aytilmoqda suriya inson huquqlari himoyachilari guruhi halok bo'lganlar orasida to'rt nafar suriyalik borligini bildirdi eron suriya prezidenti bashar asadni qo'llash uchun suriyaga minglab askar yuborgan iroq sudi rossiya fuqarosi bo'lgan o'n to'qqiz ayolni islom davlati terror guruhini qo'llab quvvatlaganlikda aybdor deb topib umrbod qamoq jazosiga hukm qildi bu haqda france press agentligi xabar qildi biroq xabarda bundan boshqa tafsilotlar aytilmagan rossiya tashqi ishlar vazirligining bildirishicha iroq qamoqlarida hozirgi kunda ellik nafardan yetmish nafargacha rossiyalik ayollar saqlanayotgan bo'lishi mumkin iroq hukumati ularning barchasini terrorchilar bilan hamkorlik qilganlikda ayblamoqda xabarlar bilan tanishdingiz boshqa yangiliklar ozodlik org ozod video bizning video lavhalarimizni ozodlik veb sahifasida hamda youtube odnoklassniki facebook va instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling ozodlik radiosi o'zbekiston va dunyo turkiya prezidenti rajab toyib erdo'g'on yigirma to'qqizinchi aprel kuni davlat tashrifi bilan toshkentga keldi tafsilotlar bilan barno anvar turkiya prezidentini toshkent aeroportida bosh vazir abdulla aripov kutib oldi o'ttizinchi aprel kuni ertalab esa ko'ksaroyda rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi o'ttizinchi aprel kuni prezident shavkat mirziyoyev va turkiya prezidenti rajab toyib erdo'g'on so'zlashuvlaridan so'ng iqtisodiyot savdo sotiq transport logistika sanoat ilm fan ta'lim turizm va boshqa sohalarga doir yigirma to'rtta hujjatga imzo chekilgani xabar qilindi toshkentda bo'lib o'tgan o'zbekiston turkiya biznes forumida ellikdan ortiq yangi investitsiyaviy loyihalar bo'yicha umumiy qiymati uch milliard dollarga teng bitimlar imzolanishi aytildi prezident shavkat mirziyoyev va rajab toyib erdog'an o'rtasida tor doiradagi muzokaralar ham o'ttizinchi aprel kuni bo'lib o'tdi bu so'zlashuvlardan so'ng prezidentlar matbuot brifingini o'tkazdi unda prezident mirziyoyev jumladan shunday dedi tor doirada biz juda bir muhim nozik masalalarni ham mana shu hamma sohalar bo'yicha siyosiy savdo sotib xavfsizlik masalasi afg'oniston bo'yicha ko'p masalalarni biz e, kelishib kelajakka rejalar qilib bu rejalarni hamkorlikda bir birovimizga sherikchilik nuqtai nazaridan ko'p masalalarni amalga oshirishni kelishib oldik prezident mirziyoyev edi turkiya o'zbekistonning muhim savdo sheriklaridan biridir ya'ni rossiya xitoy va qozog'istondan keyin to'rtinchi o'rinda turadi rasmiy ma'lumotga ko'ra ikki ming o'n yettinchi yilda o'zbekiston bilan turkiya o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi o'ttiz foizga ortib bir yarim milliard aqsh dollarini tashkil etgan turkiya prezidenti rajab toyib erdo'g'an o'zbekistonga davlat tashrifi doirasida da birinchi may kuni hamkasbi shavkat mirziyoyev bilan muzokaralar o'tkazgandan so'ng oliy majlis palatalarining qo'shma yig'ilishida chiqish qiladi shundan so'ng prezidentlar birgalikda ikki davlat yetakchi banklari hamda shirkatlar rahbarlari ishtirokida o'tadigan biznes forumda ham qatnashadilar tashrif davomida turk prezidenti buxoroga borishi bu ziyoratdan ko'p natijalar kutayotganini ham aytib o'tdi ayni paytda erdo'g'onga hamrohlik qilayotgan rafiqasi emini erdog'an ham o'zining twitter sahifasida safar taassurotlarni ulashdi jumladan u shunday deb yozdi o'zbekiston poytaxti toshkent shahrida ziroatxon mirziyoyeva bilan samarali uchrashuv o'tkazdik samimiy qabul uchun katta rahmat deb yozdi emine erdog'an birinchi may kuni prezident erdog'an prezident shavkat mirziyoyev bilan birgalikda buxoro viloyatiga safar qilishi rejalashtirilgan so'ngra esa turkiya delegatsiyasi janubiy koreyaga uchib ketadi ozodlik erdo'g'onning o'zbekistonga davlat tashrifiga oid barcha ma'lumotlar foto va video reportajlarni jonli blogga joyladi ozodlik nuqta urg saytida boshqa tafsilotlar bilan tanishishingiz mumkin ozodlik radiosi inson huquqlari o'zbekiston konstitutsiyaviy tuzumiga tajovuzda gumon qilinib toshkentda sudlanayotgan jurnalist bobomurod abdullayev prezident mirziyoyevga ochiq xat bilan murojaat qildi xabar tafsiloti bilan men sirojiddin islom advokati sergey mayorov matbuotga yetkazgan maktubda jurnalist o'zining qiynoqqa solingani iqrorlik ko'rsatmalari qiynoqlar ostida olinganini davo qiladi shuningdek u muhojirlikda yurgan qator muxolifat va inson huquqlari faollariga qarshi soxta ko'rsatmalar berishga majburlanganini aytadi jurnalist boburod abdullayev shu kunlarda yana uch kishi bloger hayot nasriddinov tadbirkorlar ravshan salayev va shavkat ollayorovlar bilan birga toshkentda sudlanmoqda sudlanuvchilarga o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz ellik to'qqizinchi moddasi ya'ni konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz nazarda tutilgan jinoyatni sodir etish aybi qo'yilgan shkunga qadar ham abdullayevning huquqlarini himoya qilib kelayotgan advokat sergey mayorov uning qiynoqqa solinganini da'vo qilgan sudda bu davolar qayta tergovga ham jo'natilgan edi yigirma to'qqizinchi aprel kuni ozodlik tahririyatiga taqdim qilingan ochiq maktubda jurnalist bu da'volarni takrorlab prezident mirziyoyevga murojaat qiladi jurnalist ikki ming o'n birinchi yildan usmon haqnazarov imzosi ostida amaldagi tuzumni o'zgartirishga chaqiruvchi maqollar chop etish va o'zbekistonda inqilob qilishga urinishda ayblanmoqda ochig'ini aytaman agar men islom karimov davrida qo'lga olinganimda na mhx yerto'lasidan na tergovdan tirik yoki sog' chiqishim dargumon edi muhtaram prezident bugun siz olib borayotgan erkinlashtirish siyosati mazlum xalqimizning ehtiyojlaridan va shaxsan sizning tashabbusingizdan kelib chiqqanini butun dunyo ko'rib turibdi yurtimizda tashabbusingiz bilan shunday ezgu ishlar amalga oshirilayotgan ekan ustimdan qo'zg'atilgan jinoiy ish sudda odilona ko'riladi va menga nisbatan odil hukm chiqariladi deb umid qilaman deya prezidentga murojaat yo'llaydi mustaqil jurnalist shu kunga qadar o'n ikkita -te xalqaro tashkilot o'zbekiston hukumatidan bobomurod abdullayev shuningdek hayot nasriddinov va akrom malikovni ozod etishni talab qilib kelmoqda ayni paytda bobomurod abdullayev va uning sheriklari sifatida ko'rilayotgan uch fuqaro ustidan sud jinoyat ishlari bo'yicha toshkent shahar sudida o'tkazilmoqda yangilik faktdir har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin o'sha savollar javobini begim kunlarda günlerde... ozod nazarda tinglang ozodlik radiosi matbuot qobuldagi qo'sh xut kuchli bomba hujumida ozodlikning uch jurnalisti qurbon bo'ldi tafsilotlar bilan aziz nur qobulning mamlakat razvedka xizmati joylashgan mazisida bir kunda ikki marta ro'y bergan xud bomba portlashi poytaxtni larzaga keltirdi yigirma to'qqiz kishi jumladan ozodlik radiosining uch nafar jurnalisti yana kamida besh nafar ommaviy axborot vositalari xodimi qurbon bo'lgani aytilayotgan bomba hujumini islom davlati jangarilari uyushtirgani aytilmoqda o'ttizinchi aprel kuni ro'y bergan hujum vaqtida qirq besh nafar yaralangan kishi kasalxonaga olib ketilgani aytilmoqda qo'sh hujumdan jabr ko'rganlar soni ortib borishi mumkinligi politsiya xavotirini uyg'otmoqda sog'liqni saqlash vazirligi rasmiylari aytishicha mototsikl mingan kishi qobuldagi milliy xavfsizlik mahkamasi razvedka xizmati binosi yaqinida bomba portlatdi oradan yigirma daqiqa o'tib ikkinchi kishi shaharni rivojlantirish va uy joy qurilishi vazirligi binosi oldida o'zini jurnalistday ko'rsatib tanasiga bog'lagan bombani portlatib yubordi u yerda birinchi portlashni yoritish uchun jurnalistlar yig'ilgani uchun ular orasida qurbonlar ko'p bo'ldi tinch aholi masjidda ibodat qilayotganlarni milliy va demokratik jarayonlarni jurnalistlarni va fikr erkinligini nishonga olish urush jinoyatlarining aniq namunalaridir ushbu terrorchilik amali islom qadriyatlari va inson huquqlariga mutlaqo ziddir deyiladi prezident ashraf g'aniy tarqatgan bayonotda ozodlik radiosi muxbirlari abdulloh hananzay bilan muharram duraniy ikkinchi hujum vaqtida halok bo'lgan yetti nafar jurnalist qatoridadir portlash vaqtida frans press agentligi suratkashi shoh maray ham o'ldi ozodlik radiosiga qarashli erkin afg'oniston radiosi jurnalisti sabavun kakar hujum paytida yaralanib kasalxonada jon berdi associated press axborot agentligining politsiya voizi hashmat stanegaga iqtibosdan xabar qilishicha xudkush bomba hujumi to'rt nafar politsiyachining umriga zomin bo'ldi islomiy davlat amaq axborot agentligi tarqatgan xabarda portlashlar uchun mas'uliyatni zimmasiga olgani ular sotqin afg'oniston razvedka xizmatlari qarorgohini mo'ljalga olgani aytiladi ushbu voqea tolibon harakati afg'oniston hukumatining tinchlik muzokaralarida qatnashish taklifini rad etgani ortidan ro'y berdi aqsh va natoning afg'onistondagi qo'shinlari qo'mondoni general jon nikolson ham ushbu qo'rqoq hujumlarni qattiq qoraladi qobul politsiyasi boshlig'i amin chet el tashkilotlari vakolatxonalari joylashgan va bomba hujumi ro'y bergan hudud ayni paytda o'rab olingani va tergov ishlari boshlab yuborilganini ma'lum qildi dpa axborot agentligi tarqatgan xabarga ko'ra afg'oniston janubida yana bir bomba portlab unda o'n bir bola o'ldi va o'n olti kishi jumladan ruminiya askarlari yaralandi qobulda ayni qo'sh portlashidan bir hafta oldin ham saylovchilarni ro'yxatga olish markazida bomba portlagan edi o'sha portlash oqibatida oltmish kishi halok bo'ldi bir yuz yigirma kishi esa yaralandi yigirma ikkinchi aprel kuni qobul g'arbida shialar tig'iz yashaydigan dashtiy barchi mavzesidagi bomba portlashi uchun javobgarlikni islom davlati jangarilari zimmasiga oldi afg'on suniylari mamlakatda kamchilikni tashkil qiluvchi shialarga qarshi shunaqa hujumlar uyushtirib turadi va ularni murtadlar deb ataydi ozodlik eshittirishlarini yigirma to'rt soat davomida ozodlik saytida ozodlik radiosi tunin radiosi va boshqa radio ilovalarda aziasad uch d hotbird sakkiz sun'iy yo'ldoshlarida uzluksiz tinglashingiz mumkin tafsilotlar uchun ozodlik saytiga kiring ozodlik radiosining facebook odnoklassniki instagram tarmog'idagi sahifalariga bog'laning kunning eng muhim voqealari eksklyuziv xabar va yangiliklar ozodlik radiosida prezidenti o'zbekistonga davlat tashrifi bilan keldi o'rtada uch milliard dollarlik bitimlar imzolanishi aytildi bir birovimizga sherikchilik nuqtai nazaridan ko'p masalalarni amalga oshirishni kelishib oldik shvetsiyadan boshpana so'ragan bir necha o'zbekistonlik terrorchilik hujumini uyushtirishga urinishda ayblanib ushlandikobuldagi qo'sh xudkush hujumida ozodlikning uch jurnalisti qurbon bo'ldi shuningdek mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida ozodlik radiosi o'zbekiston va dunyo o'zbekiston matbuot erkinligi reytingida birinchi marta to'rt pog'ona yuqoriga ko'tarildi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman bosh qarorgohi parijda bo'lgan chegara bilmas muxbirlar tashkiloti bir yuz sakson mamlakatda so'z erkinligi vaziyati bo'yicha yigirma beshinchi aprelda e'lon qilgan hisobotida o'zbekistonni bir yuz oltmish beshinchi o'ringa qo'ydi ikki ming o'n yettinchi yilda o'zbekiston bu reytingda bir yuz oltmish to'qqizinchi o'rinda ikki ming o'n oltinchi yildagi ko'rsatkichda esa bir yuz oltmish oltinchi o'rinda edi o'zbekiston mustaqil bo'lganidan beri birinchi marta matbuot erkinligi reytingida yuqori pog'onaga ko'tarilmoqda hisobotga ilova qilingan xaritada so'z erkinligi sohasidagi ahvol eng yomon bo'lgan davlatlar qora rangga bo'yalgan o'zbekiston ko'rsatkichi bir oz yaxshilangan bo'lsada hamon xaritada qora rangga bo'yalgan davlatlar qatorida qolmoqda chegara bilmas muxbirlar tashkilotining sharqiy yevropa va markaziy osiyo bo'yicha vakili yoxan bir hisobot haqida ma'lumot berar ekan joriy yildagi reyting kutilmagan natijalarga boy bo'lganini aytdi etpar joriy yilda markaziy osiyo davlatlaridagi matbuot erkinligi evolyutsiyasi paradokslarga boy bo'ldi shaxsan men bunday holatga guvoh bo'laman deb o'ylagan ham emasman jahon matbuot erkinligi indeksida sakson to'qqizinchi o'rinni egallab kelgan qirg'iziston to'qson sakkizinchi o'ringa tushib ketdi o'zbekiston esa aksincha to'rt pog'ona yuqoriga ko'tarildi dedi yoxan bir xalqaro human rights watch inson huquqlari tashkiloti yigirma sakkizinchi mart kuni e'lon qilgan o'ttiz yetti sahifalik yangi hisobotida ham o'zbekistonda so'nggi ikki yilda so'z erkinligi bilan bog'liq vaziyat ijobiy tomonga o'zgarganini ta'kidlagan biroq bu tashkilot alohida jurnalistlar yozuvchilar va oddiy fuqarolar tanqidiy qarashlari tufayli hukumat tomonidan hamon taqib uchrayotganidan tashvish bildirgan edi chegara bilmas muxbirlar hisobotida umumiyatla olganda jahonda matbuot erkinligi vaziyati yomonlashgani qayd etilgan jumladan qo'shma shtatlarning ham ko'rsatkichi yomonlab qirq beshinchi o'ringa tushib qolgan cette année classé au classement mondial de la liberté de la la liberté presse biz demokratik model eroziyasiga guvoh bo'layotirmiz ayniqsa bugungi kunda matbuot erkinligi eng yaxshi bo'lgan yevropada ham bu narsa sezilyapti reytingda ko'rsatkichlari eng yomonlashgan besh davlat yevropada joylashgan dedi chegara bilmas muxbirlar tashkilotining bosh kotibi kristof delor hisobotda matbuoti eng erkin bo'lgan davlatlar qatorida ikki yildan beri norvegiya va shvetsiya tilga olinmoqda matbuot erkinligi eng yomon bo'lgan davlat esa shimoliy koreyadir markaziy osiyo davlatlari orasidan qirg'iziston to'qson sakkizinchi tojikiston bir yuz qirq to'qqizinchi qozog'iston bir yuz ellik sakkizinchi turkmaniston bir yuz yetmish sakkizinchi o'rinni egallagano'zbekiston kadrlar siyosati toshkent city direktori toshkent shahriga hokim bo'ldi mikrofon oldida zamira shukur yigirma oltinchi aprel kuni toshkent shahriga olti yil davomida hokimlik qilib kelgan rahmonbek usmonov boshqa ishga o'tkazildi va uning o'rniga jahongir ortiqxo'jayev tayinlandi kunning ikkinchi yarmida toshkent shahar hokimligi rasmiy saytida ortiqxo'jayev jahongir obidovichning toshkent shahar hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlangani haqida rasmiy xabar e'lon qilindi qirq uch yashar jahongir obidovich ortiqxo'jayev hokimlikka tayinlangunga qadar toshkent city davlat unitar korxonasi direktori ayni paytda artel Engineering mas'uliyati cheklangan jamiyati direktori bo'lib ishlagan o'zbekiston alyuminiy va plastik eshik oynalar bozoridagi asosiy o'yinchi hisoblangan akfa guruhi egasi hamdir jahongir ortiqxo'jayev keyingi yillar xususan shavkat mirziyoyev hokimiyatga kelganidan so'ng o'zbekistondagi yirik biznes loyihalarini o'z nazoratiga olgan ortidan toshkent biznes va siyosiy doiralarida tanilgan shaxs toshkent city korxonasining ozodlik gaplashgan xizmatchisiga ko'ra jahongir ortiqxo'jayev yigirma beshinchi aprel kuni toshkent shahar hokimi etib tayinlangan kecha hokim etib tayinlandilar bizga har qalay kecha bildirishdi dedi ozodlik suhbatdoshi toshkent shahar hokimiyati mulozimlaridan biri ozodlik bilan suhbatda ortiqxo'jayevning toshkentning yangi hokimi etib tayinlanganini xalq deputatlari toshkent shahar kengashining navbatdan tashqari sessiyasida bosh vazir abdulla oripov e'lon qilganini bildirdi ozodlik gaplashgan yana bir toshkent mulozimi masalaning turkmaniston prezidenti toshkentga kelgan kuni yigirma uchinchi aprelda hal bo'lganini bildirdi prezidentning yonida ashxobod bog'ining ochilishida rahmonbek usmonov emas jahongir ortiqxo'jayev yurganini ko'rgandirsiz o'shandayoq yangi hokimning kim bo'lishi aniq bo'lgan edi dedi hukumatga yaqin bu mulozim ellik sakkiz yashar rahmonbek usmonov marhum prezident islom karimov tomonidan ikki ming o'n ikkinchi yil o'zbekiston poytaxtiga hokim etib tayinlangan edi kun uz saytining bildirishicha rahmonbek usmonov o'zbekiston avtomobil transporti agentligi boshlig'ining birinchi o'rinbosari etib tayinlangan hozircha usmonovning toshkent shahar hokimligidan qaysi sababga ko'ra bo'shatilganiga oid biror rasmiy izoh e'lon qilingani yo'q ozodlikning qaynoqqina xabarlari twitterda o'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam ba qadam ozodlikning twitterdagi xabarlar lentasida kuzating twittercom nuqta ozodlik radiosi o'zbekiston tadbirkorlik samarqand viloyati urgut tumani savdo kompleksi ma'muriyati do'konlarni qayta ta'mirlashni savdogarlar hisobidan amalga oshirmoqchi ozodlik bilan suhbatda ayrim tadbirkorlar bozordagi ta'mirlash ishlari uchun har savdogardan besh million so'mdan yig'ilayotgani talabni bajarmaganlar do'kon va rastalardan ayrilishlari haqida ay ogohlantirilganini aytishadi tafsilotlar bilan hurmat bobojon urgut savdo kompleksida savdo qiluvchi ismi sir qolishni istagan tadbirkor ozodlik bilan suhbatda har oy bozor ma'muriyatiga yuz minglab so'm patta pul to'lashi endi esa tuman hokimiyati bozor ta'miri uchun bir necha million so'mlik o'lpon solganidan shikoyat qiladi shundoq ham har oyda uch yuz ming so'mlik patta to'laymiz nalogini to'laymiz bozor ma'muriyati shu yig'imlarga ta'mir qilsa bo'ladiku har oyda bizdan pulni nimaga oladi hozir bular bozorning tepa qismini yopish kerak deb turib besh milliondan pul aqilyapti deydi urgutlik savdogar urgut tumani savdo kompleksidagi yana bir tadbirkor esa bir necha million so'mdan ijara haqi to'lab o'tirgan do'konini dökən ta'mirlash do'kondorlarning o'zlariga yuklatilganini aytadi ozodlikning aniqlashicha o'tgan oy rossiyaning kemerovo shahridagi зимняя vishnя savdo markazidagi oltmish to'rt kishi o'limiga sabab bo'lgan yong'in ortidan o'zbekistondagi barcha savdo komplekslari yong'in xavfsizligi idoralari taranidan inspeksiya qilingan shu tekshiruvlar natijasida urgut savdo kompleksidagi inshootlar yong'in xavfsizligi talablariga to'liq javob bermaydi deb topilgan o'zbekiston ichki ishlar vazirligining yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi urgut savdo kompleksi ma'muriyatidan savdo inshootlarini bir oy ichida yong'in va aholi xavfsizligi me'yorlariga moslashtirishni talab qilgan burgut tuman savdo kompleksi rahbariyati buni tasdiqlarkan yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi va tuman hokimiyati talabi bilan bozorda ta'mir <laughs> ishlari boshlanganini aytdi bozorda qurilgan inshootlarni pojаrныйdan kelib tekshirdi qabul qilmadi yong'in xavfsizligiga javob bermas ekan tepasini monolit qilib yong'in xavfsizligi talabga javob beradigan qilish kerak ekan hozir biz shu talabni bajarishga kirishganmiz lekin savdogarlardan buning uchun pul yig'ilayotgani noto'g'ri deydi bozor ma'muriyati vakili urgut tumanidagi savdo kompleksi ikki ming o'n birinchi yilda qurilgan va ikki ming o'n ikkinchi yilda foydalanishga topshirilgan o'shanda savdo kompleksining inshooti yong'in xavfsizligi talabiga javob bermasligi hech kimni xayoliga kelmagan edi deydi urgutlik do'kondorlardan biri ozodlik urgut tumani hokimligiga bog'landi hokimlikning tadbirkorlik masalalariga mas'ul mulozimi bozordagi do'konlar so'nggi besh yil ichida xarob ahvolga kelgani shuning uchun ta'mirlash do'kondorlarning o'zlariga yuklatilganini aytdi tadbirkorni o'ziniki endi ancha ikki ming o'n birinchi yil qurilgan shunga ancha xarob ahvolga kelgan uni to'g'irlatish tadbirkor o'ziga aniqlanganda o'zbekiston bozorlarida ta'mirlash ishlari tadbirkorlar hisobidan amalga oshirilishi birinchi bor kuzatilayotgani yo'q o'tgan yil jizzax viloyatining g'allaorol tumani markazidagi bozorda savdo qiluvchi tadbirkorlar va do'kon egalari besh kun ichida do'konlarni o'z hisoblaridan buzishlari haqida ogohlantirilgani haqida ozodlik xabar bergan edi ozod mikrofon xizmatingizga shay voqea hodisalar haqida xabar bering to'rt yuz yigirma yetti yuz yigirma to'rt to'qqiz 539 420 602 612 713 o'ttiz ozod mikrofon eshitirishi nomiga farg'onadan kelgan xat mana bunday boshlanadi men o'rmonova mavluda akramovna birinchi guruh nogironiman ko'zim ojiz qizlarim G'afur va matluba ikkinchi guruh nogironi tug'ma serebral falaj va muhayyo uch karra birinchi guruh nogironi oligofreiya tug'ma serebral falach gloukoma ozod mikrofon eshittilishi xat muallifi bilan bog'landi uning his hayajonga to'la hasratini eshitgach suhbatni yana boshidan boshladik ikki ming yettinchi yildan beri o'zim ijarama ijara yuraman hech kim misol qiyinchiligimdan nima qiynalayotganimdan xabar olgani yo'q bormagan joyim qolmadi mana ikki ming o'n oltinchi yildan buyon dekabrdan buyon menga uy beramiz deyishdi ikki sotiylik beramiz deyishdi mana hozirgacha sarson qilishib uyoqqa borsam unga bor bu yoqqa borsam hokim viloyatga shaharniki qa deb ana shunaqa qilishib turmush o'rtog'ingiz yo'qmi yo'q turmush o'rtog'im bilan ajrashganman o'zim yolg'iz ayolman yol endi hozir uh, konkret ayting sizga ki, kim qaysi hokimlik shahar hokimligimi viloyat hokimligimi qachon nima deb qay shaklda uy va'da qildi ikki ming o'n oltinchi yili hokimni nimalari kelishib nima uy va'da qilishdi ikki sotixli uy beramiz shartnoma tuzing shahar hokimini shahar hokimini mutaxassislari keldi viloyat hokimini mutaxassis viloyat hokimi hop ular uzları çekildi mi? Yok ki siz arıza yazdığınız yani için cevabı var mı? Arıza bilen çıkanıdım. Arıza bilen çıkanıdım. 5-6 kişi buluşup gelişim. Şu ilk sotili yüdü bir aramız değişti. Şu bu içe şartlama tüzin değişti. Boşta kılıştı. Yok. <laughs> <laughs> bosh to'lovi prezident tomonidan to'lanadigan ikki sotixli uy beramiz yangi qurilayotgan imoratlardan bermoqchi bo'lishdi keyin ariza yozing deyishdi ikki ming o'n yettinchi yili ariza yozdim uyimga kelishib sayyora nabiyevna mahallamizni raisi mo'lida opa rasmlarga olishib oilamni sharoitini bolalarim bilan rasmlarga ham olib ketishgan bu ikki ming o'n yettinchi yil yozda bo'layotgan gap a o'ttiz birinchi iyul kuni o'sha siz aytayotgan imorati bor ikki sotelik hovlini ajratishga oid qandaydir bir hujjat bormi qo'lingizda yo'qmi yo'q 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 hech qanaqa hujjat yo'q arizani yozdirishib olgan xolos ikki ming o'n yettinchi yil o'ttiz birinchi iyuldan keyin o'sha arizani yozdirib olishgandan keyin yana kimlarga murojaat qildingiz shahar hokimiyatiga murojaat qildim ikki marta viloyatnikiga bordim eshigini tagidan dilfuza xo'jayevalar yordamchisi feruza opalar kirgizishmadi o'zimiz hal qilib beramiz deyishib uchinchi mart aprel kuni borganman yigirma uchinchi mart kuni qabul kunlari bordim kirgizishmadi yo'q dedi nima o'zimiz hal qilib beramiz deyishdi undan keyin mana shaharga ke bordim dilfuza xo'jayeva kim u dilfuza xo'jayeva xotin qizlar shahar xotin qizlar uh, raisi ho'p birinchi viloyat hokimligiga borganingizda kimni oldiga kirmoqchi edingiz kimni qabuliga kirmoqchi ediniz viloyat hokimini qabuliga kirmoqchi edim shuhrat <laughs> g'aniyevni shuhrat g'aniyevichni işte, ha shuhrat g'aniycni uia <laughs> <ye>, kiritishmadi <laughs> keyinh yep. keyin shahar hokimligida xotin qizlar raisiga kirmoqchi bo'ldingiz a shahar hokimligida hokimga kirmoqchi bo'ldim kirdim kirdiz nima dedi hokim hokim ha. kirsam hozirgi kunda nima yo'q ekan ikki sotixlilar yo'q ekan kam bunaqa nimaga iloji yo'q deyishyapti ozod mikrofon eshittirishi doirasida farg'onalik ikki qizi nogiron nogiron ayol mavluda o'rmonova bilan gaplashdik ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalashi uchun berilgan bir imkoniyatdir ozod mikrofon rukida berilgan fikrlar uchun ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas ozodlik to'lqinlarida siz o'zbekiston markaziy osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting xayrli kun